Bunaqa darajada arzon narxlanadi deb o'ylamadim o'zim ham rostdan ham. Dormondamiz bu atrofda yerlarni sotiga normalniy bilasizlar. 3,5 sotuvli mana shu yangi remontdan chiqarilgan uchastkamizni obzor qilib beramiz. Bu taraf mana oshxonasi bo'ladi. Yangi remontdan chiqqan. Bu yerda mana sanuzellari bor, razdenniy qilingan. Ko'p mana shunaqa katta hovlisi bo'ladi o'zini. Hop, paltara uslubida qilingan. Podvolida ham ikkita xonasi bor. Undan tashqari mana yuringlar, tepani ko'rsataman. Bu tarafda 4 ta xonasi bor. Bu tarafda yana bitta xonasi bor. Qaranglar, kattagina qilib qilingan. Xohlasanglar spanni, xohlasanglar alohida kichkina mehmonxona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Hop, mana bu yerda bitta katta hol bo'ladi. Mehmonxona, bunisi katta xonasi mana. Radiatorlari ham bor, hammasi ishlaydi. Hop, bu tarafda ham yana bitta xonasi bor. Orqa hovlisi bor, havo almashishi uchun. Mana bu tarafda qaranglar. Men bo'lganimda bu yerda detskiy qilardim-da, mana bu yerda spanni qilib qo'ygan bo'lardim. Spanning yonida detskiy bo'lsa zo'r bo'ladi. Remontlari ham yangi holatda mana. Atrofida ikkita maktab, ikkita bog'cha bor ekan. Mana transport qatnovi ham bor. Katta ko'chaga yaqin masofada joylashgan. Mana shu uchastkamiz fasadlarini ham bitirib qo'yishibdi.